Bu shijoatli inson 1982-yil Buxoro viloyati Shofirkon tumanida tavallud topgan. Bolalik chog'laridanoq san'atga oshufta bo'lganligi bois ota-onasi uni Shofirkon bolalar musiqa maktabiga o'qishga beradi. Rubob chalishni tezda o'rganib olib, o'z mahoratini muntazam ravishda bayram tadbirlarida namoyish etar edi. Bu iste'dod uni 1996-yil Buxoro san'at kollejiga yetaklab boradi. 2000-yilda esa O'zbekiston Davlat konservatoriyasi Sharq musiqasi fakulteti an'anaviy ijrochilik bo'limiga o'qishga kiradi. Serqirra ijodkor, fotografiya san'atiga ham qiziqqanligi bois talabalik davridanoq turli xil foto ko'rgazmalarda ishtirok etib, sovrinli o'rinlarni egallay boshlaydi. Uning ijod mahsullari nafaqat mamlakatimizda, balki xorijda ham e'tirof etilgan. Harakatchan ijodkor Sharq taronalari festivalining maxsus foto muxbiri hisoblanadi. Shu bilan birga, mazkur musiqa festivalining xalqaro bo'limi mutaxassisi sifatida festivalning tashkiliy ishlariga yaqindan yordam beradi. Bu tinib tinchimas ijodkor xalqaro tashkilotlar bilan ham hamkorlikda faoliyat yuritib, san'at va madaniyat yo'nalishida ko'plab kreativ loyihalar amalga oshirgan. Madaniyat menejmenti bo'yicha xorijda malaka oshirib, bugungi kunda san'at sohasida faoliyat yuritayotgan mutaxassislarga seminar treninglar ham o'tkazmoqda. Jon Kuyar ijodkor xalqimizning boy milliy musiqiy merosini chet el auditoriyasiga olib chiqib, o'zbek madaniyatini hamda san'atini xorijda targ'ibot qilib kelmoqda. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni sozanda foto muxbir Oxus Culture tashkilotining rahbari Husniddin Atoyev. Husniddin, bilasizmi, erkak kishiga 40 hunar oz degan iborani sizga qaratib aytish mumkin deb o'ylayman, chunki siz nafaqat mahoratli sozanda, balki istidodli fotomuxbir, shu bilan birgalikda Sharq taronalari musiqa festivalining xalqaro bo'limi mutaxassisisiz. Darvoqa Oxus Culture tashkilotining rahbari ham hisoblanasiz, to'g'rimi? Bu qanday tashkilot, nima bilan shug'ullanadi va nima uchun aynan Oxus deb nom olgan? Avvalo nomiga to'xtalinadigan bo'lsa, Oxus, ya'ni Ox Amudaryoning qadimgi yevropaliklar tili bilan aytganda qadimgi nomlaridan Ox. Shuning uchun biz Oxus deb nomlaganmiz. Ya'ni Oxus Ox degan terminlar bu lug'atlarda juda ham ko'p kelgan tarixiy kitoblarda. Ox, Oxus degan so'zlarni tarixchilar juda ham yaxshi bilishadi va tarixga qiziqadiganlar. Tashkilotimiz Oxus Culture deb nomlanadi, ya'ni Amudaryo madaniyati. Qadimdan bu hudud g'arb va sharq chorrahasida joylashgan bo'lib, o'tmishning g'arb va sharqning o'zaro aloqalari, savdo-sotiqi, siyosati, diplomatiyasiga guvoh bo'lgan daryo hisoblanadi. Qaysi soha bo'lmasin, mana shu daryoni kesib o'tgan shaxslar bo'lgan. Ilm ham shu daryodan u yog'iga, bu yog'iga o'tgan, bu yog'idan marg'i betiga o'tib, mana shu daryodan kesib o'tgan. Aynan shuning uchun Amudaryo madaniyati deb nomlangan. Tashkilotimiz O'zbekistonda tashkil etilganligi bilan chegaralanib qolish emas, faqat O'zbekiston hududida bizning faoliyatimiz. Bizning faoliyatimiz markaz Osiyo va xalqaro loyihalar, xalqaro aloqalar, xalqaro madaniy hamkorlik loyihalari, madaniy almashinuv loyihalari bilan o'z faoliyatini hozirgi kunda olib boryapti. Bugungi kunda asosiy olib borayotgan faoliyatimiz O'zbekistonda an'anaviy xalq musiqasini rivojlantirish va targ'ib qilish va undan tashqari madaniyat menejmenti, san'at menejmenti bo'yicha seminar treninglar tashkillashtirish. O'zbek madaniyatini xalqaro sahnalarda, xalqaro maydonlarda ko'proq targ'ib qilish maqsadida. Markaziy Osiyo hududida esa bizning yana bir loyihamiz bor. Ingliz tilida CACAN deb nomlanadi, Central Asian Culture and Arts Network. Bu Markaziy Osiyo madaniyat va san'ati tarmog'i hisoblanadi. Ya'ni bu loyihamiz Markaziy Osiyoda madaniyat va san'atga aloqador bo'lgan barcha shaxslarni, mutaxassislarni, olimlarni birlashtiradigan tarmoq hisoblanadi. Bu ham bizning loyihamiz hisoblanadi. Aytingchi, bir kishiga shuncha faoliyat ko'plik qilmasmikan?
fotografiya, musiqa va mana bugungi kunda menejment sohasini agar oladigan bo'lsak, bu biroz ko'proqdek tuyuladi. Lekin bugungi hayot tarzi shunday qangi jadalki, har bir faoliyatingizning o'z o'rni bor. Bevosita u bir-biriga hamisha yordam berib, ko'maklashib turadi. Va bu faoliyatlarni bir o'zimiz, ya'ni bizni o'sha yaxshi mutaxassislar jamoamiz bor, yelka-melka bo'lib faoliyat olib borayotgan mutaxassis, o'sha madaniyat san'at sohasidagi mutaxassis, ham teatr rejissyori, ham xalqaro toifali madaniyat menejeri Sardor Gaziyev bu qiyinchiliklarni, bu shu mashaqqatlarni birga kechib o'tyapmiz. Sababi bu oson bo'lmayapti. Nimaga deganda, bizda afsuski xalqaro darajadagi madaniyat menejmenti mutaxassislari yarli yetishmaydi. Biz xorij davlatlarida ko'p yurib, bu tajribani egallaganmiz va biz istaymizki, shu tajribamizdan bugungi kun yoshlari, madaniyat soha vakillari foydalanishsin. Musiqa sohasida hozir misol keltiradigan bo'lsam, bundan 30-40 yillar ilgari yevropalik olimlar, musiqashunoslar, vanillar, ya'ni plastinkalar ishlab chiqariladigan tashkilotlar butun dunyoni o'zlari kezishganda o'sha o'zlariga ma'qul musiqalarni, san'at namunalarini yig'ib to'plab o'z vatanlariga, masalan, Germaniyaga, Amerikaga, Angliyaga olib borib, ularni plastinkalar qilib chiqarishgan. Bugungi kunda hayot shunchalik rivojlanib ketdiki, o'sha mutaxassislar, ya'ni audio chiqaradiganlar yoki National Geography mutaxassislari, ular o'z ofislaridan chiqmagan holda o'tirishibdiki, musiqachilar, sozandalar, xonandalar o'z ma'lumotlarini ularga jo'natishyapti. Shu o'rinda bu jarayonning o'zi katta menejment hisoblanadi. Bu jarayonda nafaqat misol uchun O'zbekistonning o'zidagi san'at namunalari, balki shu o'rinda Osiyodagi, Afrika mamlakatlaridagi va Janubiy Amerika kabi boshqa butun Yevropa davlatlaridagi shu namunalar bilan, ya'ni an'anaviy musiqa bo'lsin, an'anaviy ijrochilik bo'lsin, shu soha namunalar bilan birgalikda raqobatlasha olishi lozim. Menejerlar aynan shu narsani shu raqobatbardosh qilib yetkazishga unga yordam berishadi. Misol uchun O'zbekiston xalq baxshisi Abdunazar Poyonov. Qanday qilib Abdunazar Poyonovni biz boshqa bir davlatlarga, Yevropa yoki Osiyo davlatlariga olib chiqib, dostonni tinglattirishimiz mumkin. Alpomish dostonini misol uchun biz shundan oldik, Alpomishdan eng qiziq 20 daqiqasini biz ingliz tiliga tarjima qildik. 20 daqiqalik ijro davomida biz tarjimasini ekranga namoyish etib bordik. Bu ham oson ish bo'lgani yo'q. Sababi o'sha dostonning mohiyatini yo'qotmagan holatda uni ingliz tilida tarjima qilishlik mana bu menejerning ishi hisoblanadi. Yodimda konservatoriyada tahsil olayotgan paytlaringizda fotoapparatingiz bor edi va meni ijodiy guruhim bilan ham suratga olgansiz, yodingizdami? Ha, esimda, o'shanda. Bu suratlar hali ham menda saqlangan. Bu shunchaki qiziqish bo'lganmi yoki o'sha paytlar ham biror bir tahririyat bilan hamkorlik qilar edingiz? Avvalo fotografiya otakasb hisoblanadi. Biz uyda fotoapparat bo'lgan, biz bolaligimizda biz ham o'rganaylik deganda bizni qo'limizga berishmasdi u fotokamerani. Fotografiya sohasida qiziqib borayotganimizni ko'rib, olib berishga qaror qilganlar. Biz hatto qaysi do'konda qanaqa fotoapparat borligini ham aytganmiz, akam bilan biz ancha ishlatganmiz fotokamerani va uyda qorong'i xonalarda bir chiroqlarni o'chirib, qizil chiroqlarda suratlar ishlaganmiz o'z davrida. Asosan daromad manbeyi bo'lgan fotografiya. Va Toshkentga o'qishga kirganimizdan keyin avvalgi 1-2 yillari daromad manbeyi bo'ldi. Keyinchalik ijodiyotga qiziqdik, badiiy fotografiyaga qiziqdik, ko'rgazmalarga bordik, tomosha qildik. Hozirgi kunda fotografiya san'atiga ko'pchilik qiziqadi, lekin hamma ham siz kabi o'z foto ko'rgazmasini tashkil qilmaydi. Sizda esa bunday g'oya ilk bor qachon paydo bo'ldi? Kim sizga bu ishda yaqindan yordam bergan? Axir bu sohada tahsil olmagansiz, to'g'rimi? Konservatoriyada o'qish jarayonida bir qancha festivallarda ishtirok etdik. YouTube fotosuratchilar bilan bir davrada suhbatlar bo'ldi, ulardan ancha malaka oldik.
o'rgandik. Keyinchalik ijodkorlar uyushmasiga ular bizni tavsiya qilishdi fotorassom sifatida va u yerga a'zolik a'zo qilishdi bizni. Juda ko'p so'rashardi, qachon shaxsiy ko'rganingizni qilasiz. Juda ham band bo'lganligimiz uchun va bir necha sohada faoliyat yuritganimiz uchun uzoq vaqt buning imkoniyati bo'lmadi. Va jazm qilib 2013-yilda Toshkent fotosuratlar uyida ilk foto ko'rgazmamizda namoyish etdik va suratlarni saralashda buxorolik fotorassom Shavkat Boltayev ham o'z hissalarini qo'shdi. Ko'rgazmalaringiz nafaqat mamlakatimizda balki xorijda ham namoyish etiladi va shunday ko'rgazmalardan biri yaqinda Latviyaning Riga shahrida bo'lib o'tdi. Aytgancha bunday takliflar sizga asosan kimlar tomonidan tushadi? Foto turlar bo'ladi, ba'zida xorij davlatlarida, misol uchun Ozarbayjonda 2013-yil sentyabr oyida Ozarbayjonda foto sayohatda ishtirok etib, u yerda ham ko'rgazmalarda ishtirok etdik. Bizni asosiy maqsadimiz o'zbek madaniyatini, o'zbek qadriyatlarini butun dunyo bo'yicha targ'ib etish imkon qadar. Men asosan murojaat qiladigan yo'nalish fotografiya sohasida bu asosan qadriyatlar, an'analar, safarlar davomida biz tavsiya qilamizki, mana shundoq imkoniyatimiz bor, agar qiziqadigan bo'lsalaringiz. Fotosuratga o'tkazish imkoniyatimiz bor. Demak, ularga suratlarni jo'natamiz, ularga ma'qul kelsa, keyin biz fotosuratga o'tkazishimiz mumkin. Shunday foto muxbirlar bor, butun umri shu bilan, shu sohada o'tadi. Siz esa serqira ijodkorsiz va foto muxbirlik bu bir yo'nalishingiz. Nima uchun aynan sizning ijodingizga xorijliklarning e'tibori tushadi deb o'ylaysiz? Bilasizmi, bu ham bir menejment. Bu ham bir menejment. Ya'ni o'z-o'zini reklama qila olishlik, o'z-o'zini munosib taqdim qila olishlik, o'z sohasini, o'z faoliyatini, o'z ijodini. Bir umr fotorassomlik bilan, fotosuratchilik bilan shug'ullanish mumkin. Lekin menejmentdan yoki o'zini o'zi o'sha reklama qilishdan harakat bo'lmaydigan bo'lsa, unda oson bo'lmaydi. Fotoko'rgazmalar tashkil etishni xorijda ham. Sababi sizni ijodingiz bilan kimdir tanishishi uchun siz qandaydir holatda o'sha shaxsni, o'sha buyurtmachi deylik yoki fotoko'rgazma kuratorini jalb qila olishingiz kerak. Meni holatimda esa asosan O'zbekiston qadriyati, o'zbek qadriyati, madaniyati, san'ati asosiy mavzu bo'lganligi uchun bu xorijliklarni va xorijdagi elchixonalarimizni albatta qiziqtiradi, qiziqtirmasdan qolmaydi. Ingliz tilini bilishingiz ham juda az qotsa kerak deb o'ylayman. Bugungi kunda ingliz tili juda muhim hisoblanadi. Qaysi soha bo'lmasin, ingliz tilisiz murakkab. Agar ingliz tilini harakat qilib bilmaganimizda bunday imkoniyatlarga erisha olmasdik. Uzor mutaxassis bo'lishi mumkin, lekin ingliz tilini bilmasa u shaxsning, u mutaxassisning imkoniyat doirasi hamisha chegaralanib qolaveradi. Husniddin, bilasizmi, ijod faoliyatingizda meni nima ko'proq hayratga soladi? Bu sizning tashkilotchilik va ishbilarmonlik qobiliyatingiz. Ya'ni siz o'z sohangiz va qiziqishlaringizdan kelib chiqqan holda ijodingizga qiziqish bildirayotgan xorijliklarni jalb qilib, ular bilan hamkorlik tuzib, ijodingizni o'zga yurtlarda namoyish qilasiz. Iste'dodli insonlar ko'p, menga navbat yetib kelmasligi mumkin degan fikr-xayollar sizni harakatlanishga da'vat etadimi? Asosan o'sha menejment sohasi bo'yicha o'zbek milliy musiqasini, mumtoz musiqasini xorijda targ'ib etish bo'yicha faoliyatni 2002-yillarda, 2003-yillarda boshlaganman. Bu mana endi o'z mevasini beryapti. Kimgadir bugungi harakatlarim tabiiy ko'rinishi mumkin. Kimgadir ha ingliz tilini bilarkan degan bir ingliz tilini bilgani uchun yoki bir boshqa bir holatlarni misol keltirib shunaqangi chiqib kelyapti, targ'ib qilyapti deyishi mumkin, lekin bu
ko'rib turibsizki, 15-16 yillik harakatlar mevasi hisoblanadi. Buni ham sababi bizda aynan san'at menejmenti, madaniyat menejmenti ta'lim dasturlarimizda yetarlicha kiritilmaganligi. Ko'p o'ylayman, agar biz o'sha 2002-2003 yillarda talaba bo'lib yurgan vaqtlarimizda agar bizda san'at menejmenti, madaniyat menejmenti professional darajada haqiqatan xalqaro misollar bilan, xalqaro loyihalar misollari bilan agar o'rgatilganida edi, balkim biz hozirgi kunda qilayotgan yutuqlarimiz, faoliyatlarimiz bundan-da rivojlanib, bundan-da onchandan yaxshi bo'lar edi. Biz aynan madaniy loyihalar bo'yicha seminar treninglarimizni ham maqsadimiz shu. Biz qilgan kamchiliklarni, biz uchratayotgan to'siqlarga boshqalar uchrashmasin. Biz harakat qilyapmiz. Siz nafaqat ko'rgazmalaringiz bilan, balki Oxus va Manzur ansambllari bilan ham dunyo kezib yurasiz va shunda gastrollardan biri yaqinda Baltiq mamlakatlari bo'ylab uyushtirilgan edi. Lekin negadir bu gastrol safaringizga o'zbek oshpazini ham jalb qildingiz. Nima uchun? Bu qanday g'oya edi? Juda ko'p do'stlarning bo'lishi va turli sohadan bo'lishi va ular bilan biroz suhbatda bo'lib turish juda ham foydali hisoblanadi. Ya'ni bu suhbatlar davomida jarayonida ancha fikrlar, yangi g'oyalar yuzaga keladi. Navbatdagi safarimiz Xitoy Taybeyga raqs ansambli bilan bo'layotgan edi va Bahriddin Chustiy bilan suhbatimizda, ya'ni hazillashib, bizni ham olib ketsangiz-chi, shunaqa joylarda safarlarga deganiga fikr keldi, bu mumkin, imkoniyat bor narsa. Va navbatdagi safarimizda Buxoroning Manzur ansambli bilan bo'lgan safarimizda biz shuni rejalashtirdik. Va oxirgi ikkita konsert o'zbek milliy taomlari bilan qo'shib o'tkaziladigan bo'ldi. Ya'ni konsertdan keyin o'zbek milliy taomlari va shirinliklari tortiq etildi. Bu ham oson bo'lmadi, albatta. Sababi Bahriddin Chustiy bilan avvalgi qozon izladik Estoniyada. Biz topgan idishlar to'g'ri kelmadi osh tayyorlashga. Va natijada yaxshi o'xshadi. Osh ham yaxshi bo'ldi, shirinliklar ham, mehmonlar ham hammasi xursand. Shunday xulosaga kelindiki, shunchaki konsertdan ko'ra konsert va milliy taomlar uyg'unligi yana ham yaxshiroq natija beradi va mehmonlarga ham bu ma'qul bo'ladi degan bir xulosaga keldim. E'tibor berganmanki, xorijliklarni folklor ansambllarimiz juda zavqlantiradi. Kerak bo'lsa, ular raqsga ham tushib ketishlari mumkin. Tinglovchilarning e'tiborini doim shunday ko'taringki, musiqa va raqslar bilan ushlab turasizlarmi yoki maqomlar ham ijro etiladi? Asosan u yerda maqomlar va xalq musiqasi ijro etiladi uyg'unlikda. Misol uchun Oxus ansambli bilan safarimiz davomida asosan maqomlar ijro etildi. Xalq musiqa merosi an'anaviy yo'nalishidagi musiqa merosidan ijro etildi. Manzur ansambli bilan safarimizda esa asosan Buxoro hududiga xos musiqiy meros, xalq merosidan namoyish etildi. Ular juda ham yaxshi qabul qiladi, biz ko'p guvoh bo'lganmiz. Shu yerda bir narsani ta'kidlab o'tish lozimki, bizni o'zimizga shundoq tuyuladi. Ya'ni biz maqomga sabr qila olmaymiz, maqomimizga og'ir, zerikarlikda tuyuladi. Lekin xorijga chiqqanda ular jon qulog'i bilan shu og'izda ohanglarni maza qilib, miriqib tinglashadi. Maqomlarni tinglab bo'lgach, faqat ular asosan bizga bergan ta'sirotlarida faqat ilohiy ta'sirotlarni ular bizga aytishadi. Hattoki shunaqangi vaziyatlar bo'ldiki, Finlandiyada bo'lgan konsertimizda u yerda yashaydigan o'zbeklar biz shunchalik sehrli ekanligini, bu musiqa merosini biz bilmagan ekanmiz. Va vatandan yiroqda bo'lganda shunday tuyulishi ham mumkin. Bilasizmi, bunday tuyulishi mumkin. Bu bor. Jonli ijrogina odamlarga, tinglovchiga yaxshi yetib boradi. Sababi jonli ijroda hech qanday vositasiz, ovoz kuchaytiruv yoki ekran vositasisiz ular tinglashadi va bevosita muloqot bo'ladi tinglovchi va ijrochi orasida. Energetika ham bor. Albatta. Quvvat almashinuvi bo'ladi. Ya'ni tinglovchidan chiqayotgan quvvat va ijrochidan chiqayotgan quvvat u birlashib ikki tomonni ham rohatlantiradi. Siz
sizdek qiziquvchan va ishbilarmon ijodkor xorij safarlarida ham hamkorlikni kengaytirish yo'llarini o'ylab yursa ajab emas. Sayohatlar davomida qanday kutilmagan biroq juda manzur bo'lgan takliflar tushgan. O'zimiz harakat qilamiz bu narsaga. Imkoni boricha ko'proq festival direktorlari bilan gaplashishga, suhbatlashishga, konsert tashkilotchilari bilan suhbatlashishga harakat qilamiz. O'zbekistondagi o'sha xonandalar, sozandalar haqidagi ma'lumotlarni ularga yetkazishga harakat qilamiz. Takliflar ko'p bo'lgan. Misol uchun biz dostonchilik borasida aynan baxshichilikni qanday qilib biz Yevropaga olib chiqishimiz mumkin degan masalada biz hamkorlar bilan muloqot qilganmizda, germaniyalik hamkorlar bilan. Bizga ular boshqa musiqiy cholg'ularni qo'shishlikni va aranjovka qilishlikni tavsiya qilishgan. Bu ya'ni aranjovka degani klavishda zamonaviy texnologiyalarda emas, ya'ni milliy cholg'ularda aranjovka. Bilamizki, dostonchilikda bir xil tonda ijro etiladi va bitta cholg'uda ijro etiladi. Va taklif bo'lganki, yoniga chang sozini, tambur sozini, g'ijjik sozini, doira sozini qo'shgan holda doston voqeligi asosida bu yerdagi musiqani boyitish taklifi tushgan. Bu borada o'ylayapmiz amalga oshirishni. Agar shunaqangi shaklda bo'ladigan bo'lsa, biz jon deb qabul qilamiz deyishgan. Sababi ular ham o'z muxlisi haqida, o'z auditoriyasi haqida qayg'uradi. Zerib turib qo'ymaslik uchun va o'sha san'at namunasini tushunarli bo'lishi uchun. Yana qanday sohani egallagan bo'lar edingiz? O'ylab ko'rmagan ekanim. Ba'zida shunaqangi fikr kelib qoladi, qachonki shu loyihalarimizda va safarlarda juda ham qiyinchiliklarga uchrab qolsak. Kamchiligingiz bormi? Buni atrofdagilar aytsa yaxshi bo'lardi, balkim meni o'zimda uncha ko'rinmaydi. Qanday musiqa kayfiyatingizni ko'tarishi mumkin? Har qanday musiqa ko'tarishi mumkin. Qanday kayfiyatda ekanligimga bog'liq o'sha vaqt. Suratga xushro'y tushishning siri nimada deb o'ylaysiz? Suratga xushro'y tushishning siri faqat tabiiylik va har bir insonning o'z rakursi bo'lishi kerak. O'sha rakurs qanday ekanligini insonning o'zi topa olishi kerak. Sizning rakursingiz esa qanday? Mana shunday bo'lsa kerak. Faoliyatingizga bildirilgan eng yuksak baho. O'zbekiston va Estoniya do'stlik ko'krak nishoni bilan taqdirlangan. Hayotdagi shioringiz? Hayotdagi shiorim bu Hazrat Ibn Sinoning so'zlari, ya'ni mashhurligim oldimdan yugurib borar, hasadlarim ortimdan quvib kelar. Agar hasadlarga ovora bo'lib qoladigan bo'lsam, buyuk ishlarim qolib ketadi degan shior. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining mehmoni mahoratli sozanda foto muxbir Husniddin Atoyev. Sizdek ijodkor insonning foto suratlari ham o'zgacha bo'lsa kerak deb o'ylayman. Sayohatlar davomida asosan nimalarni suratga olishga qiziqasiz? So'nggi paytlarda safarlar davomida rejalashtirib olmasam juda qiynalib qolyapman. Ya'ni bir paytda o'zida ham sozandalik, ham guruh menejerligini qilish odamni juda ham charchatib, toliqtirib va qilayotgan ish koeffitsientimizni juda ham tushirib yuboradi. Asosan muzeylarga ko'p tashrif buyuraman, chunki u yerda ham ancha fikrlar, ancha g'oyalar olinadi. Muzeylar juda ham boy hisoblanadi. London muzeylari, Germaniyada muzeylar, Estoniyada bo'lganimizda oxirgi safarimiz davomida Tartuda Estoniya xalqi madaniyati borasida juda ham yangi zamonaviy muzey tashkil etilgan ekan. Menga juda ham yoqdi. Shunday xulosaga keldimki, Estoniyaga kelib, siz bu muzeyga kelmayapsizki, demak siz Estoniyaga kelmayapsiz. Suratga olishga qiziqadigan yo'nalishim hayot. O'sha shahar hayoti. Tabiat suratga olishga uncha qiziqmayman. Bu meni qo'limdan ham kelmaydi adashmasam. Odamlar kayfiyatlari, o'sha odamlar turmush tarzi asosiy meni mavzuim hisoblanadi. Bugungi kunga qadar siz 20 dan ortiq mamlakatlarda bo'lgansiz. Har bir mamlakat inson ongida o'zgacha taassurotlar bilan muhrlanib qoladi. Sizni esa qaysi mamlakat yaxshi ma'noda hayratlantirgan? Har bir mamlakatdan, har bir davlatdan nimadir olib qaytamiz. Meni xotiramda qolgan safar mashaqqatlari. Asosan safar mashaqqatlari. Sababi yakka safar qilgan holatlarimizda safarni o'zimiz tashkillashtiradigan bo'lsak, jamoalar bilan safar qilganimizda jamoaga mas'ul hisoblanamiz. Shu o'tgan yili Santiago de Compostela shahriga borishimiz uchun biz Düsseldorf'dan jo'nashimiz kerak. Biz 2 kishi Düsseldorf'dan, 3 kishi Parijdan jo'nashi kerak.
va o'z vaqtida yetib borishimiz kerak tadbirni boshlanishiga, ochilishiga. Biz ulgurmayapmiz. Samolyot chiptalari juda ham qimmat bo'lib ketgan. Shuning uchun majbur bo'lganmiz mashina ijaraga olishga va galma-galdan haydab borilgan o'sha Santiago de Compostela shahriga 28 soat to'xtamasdan yurilgan. Jami 3750 km yurilgan. Germaniya, Fransiya, Ispaniya yo'llarida va mashinada 5 kishi bo'ladigan bo'lsa, 5 kishi, 5alamiz ham o'zbekistonlik. Qo'limizda karta, GPS ni xotirasida eski xarita, u yerda yangi yo'nalishlar juda qiyin bo'lgan, to'g'risi. Buni hali beri unutmasak kerak. Borgan va ko'rgan mamlakatlar dunyo qarashimizni kengaytirishi bilan birga hayot tarzimizga ham ta'sir ko'rsatishi mumkin. Sizda ham shunday o'zgarishlar bo'lganmi? Balki sayohatlar davomida qandaydir odatlar paydo bo'lgandir. Bilmadim, balki biron bir odatlar paydo bo'lgandir siz aytganday. Lekin bu meni o'zimga bilinmasa, sezilmasa kerak. Atrofdakilar sezishsa kerak bu jihatni. Lekin albatta safarlar ancha odamni dunyo qarashini kengaytiradi. Lekin shaharda velosipedda harakatlanishingiz esa bu ham sayohatlar ta'siri desak ham bo'ladimi? Sayohatlar ta'siri deya olmayman, sababi bu do'stimiz Davronbek Tojaliyev ta'siri va yana bir jihati bu yo'l kirani ancha iqtisod qiladi, ancha tejaydi. Va sog'lig'i uchun albatta odam ancha tetik bo'ladi. Shijoatli ijodkorning kelgusi rejalari bilan qiziqsak bo'ladimi? Qanday sayohatlarga shay turibsiz? Odatda sayohatlar haqida oldindan aytishga odatlamaganman. Germaniyada noyabr oyida gastrol safarimiz bor. Xonanda Gulzoda Xudonazarova bilan birgalikda oktyabr so'ngida Polshada bo'lib o'tadigan jahon musiqa yarmarkasida ishtirok etaman. U yerda konferensiyada ishtirok etishimiz kerak. Yaqin kunlarda Afrikaning Uganda davlatida san'at festivaliga taklif qilinganman. U yerda ham nasib bo'lsa borib, soha vakillari bilan aloqa qilib, tanishib, fikr almashib, balkim kelgusida hamkorliklarni ham yo'lga qo'yish niyatidamiz. Rejalaringiz amalga oshishiga negadir hech ham shubham yo'q, faqat shu shijoat, g'ayrat sizni hech ham tark etmasin deb qolamiz. Husniddin, mazmunli suhbatingiz uchun tashakkur etib, suhbatda sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat kattakon sizlarga ham, ijodlaringizga rivoj.